Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Prokuror bo'lardim. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Futbolchi bo'lardim. Temirday himoya, bizning g'urur yana. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Fermer bo'lardim. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Shifokor bo'lardim. Agarda ustoz bo'lmaganingizda unda kim bo'lgan bo'lardingiz? UFC boys bo'lgan bo'lardim. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Aktrisa bo'lardim. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Styuardessa bo'lgan bo'lardim. Sizlarni Uzbekistan Airways aviakompaniyasi bortida ko'rishdan mamnunmiz. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Agar ustoz bo'lmaganimda harbiy soha egasi bo'lardim. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Menimcha oshpaz bo'lgan bo'lardim. Agarda ustoz bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Bank xodimi bo'lishni xohlardim. Я как будто бы банк, но я не коплю. Плюс. Моя дама бьет туз.